Hammaga salom. Aminmanki, har biringiz turli xil jumboq va bosh qotirmalarni yechishni yaxshi ko'rasiz. Albatta, bu qiziqarli bo'ladi va miyangiz faoliyatini rivojlantiradi. Bugungi videoyimizda sizlar uchun 5ta bosh qotirma tayyorladik. Har bir bosh qotirmaning yechimini topish uchun sizda 30 soniya bo'ladi. Ammo o'ylash uchun qo'shimcha vaqt kerak bo'lsa, videoni to'xtatib o'ylab olishingiz mumkin va o'ylagan javobingizni kommentariyaga yozib qo'ying. Shunda javobingiz to'g'ri yoki noto'g'riligini keyinroq bilib olamiz. Tayyormisiz? Tayyor bo'lsangiz, men video roligimizni boshladim. Shifokor boshlanishiga sizlar uchun unchalik qiyin bo'lmagan sodda jumboqni yechishni taklif etaman. Ota va bola mashinada ketayotgan edi va ularning mashinasi nosoz bo'lgan yo'l sababli halokatga uchradi. Afsuski, ota halokat joyida vafot etdi, ammo o'g'il omon qoldi, lekin jiddiy jarohat olgan edi. Uni zudlik bilan kasalxonaga olib borishdi. U yerda jarrohlik amaliyotini o'tkazish kerak edi, ammo vrach palataga kirib bemorni ko'rgach, "Men uni operatsiya qila olmayman, bu mening o'g'lim" deb aytdi. Diqqat, savol: bu shifokor kim? Xo'sh, o'ylab ko'rdingizmi? Agar hali ham javobni topmagan bo'lsangiz, yana yaxshilab o'ylab ko'ring, chunki javob juda oddiy. Qandaydir sabablarga ko'ra shifokor ona ekanligi xayolimizga kelmaydi. Bolaning otasi vafot etgan, demak u shifoxonada shifokor bo'la olmaydi. Ammo u arvoq yoki boshqa ko'rinishda kelmagan bo'lsa, demak javob: shifokor bu bolaning onasi. Salqin ichimlik. Erkak va ayol restoranga kechki ovqat uchun kelishdi. Asosiy taomlar tayyor bo'lgunicha ular 5ta muz solingan ichimlik buyurishdi, chunki xona juda issiq edi. Ayol tezda 4ta ichimlikni ichib qo'ydi. Erkak faqat bittasini ichishga ulgurdi. Bir muncha vaqt o'tgach, erkak kasal bo'lib qoldi. Afsuski, tez yordam kelgunicha vafot etdi. Vrachlar voqea joyiga kelganida darhol barcha ichimliklarni zaharlanganligini aniqlashdi. Unda nima uchun ayol tirik qoldi, erkak esa yo'q? Agar siz bosh qotirma shartlarini diqqat bilan ko'rib chiqsangiz, ichimliklarga muz solinganligiga e'tibor bering. Ayol ichimliklarni tez ichganligi sababli muz erishga ulgurmagan va ayol zaharlanmagan. Erkak sekin ichganligi sababli muz erib, zahar ichimlikka o'tgan va o'limga olib kelgan. Kasseta: bizga jinoiy ishlarni fosh etish juda yoqadi, chunki bu jarayonda chalkashliklar va juda ko'p taxminlar bo'ladi. Shuning uchun mana sizlarga yana bir bosh qotirma sirli o'lim haqida. Bunday holatni tasavvur qiling. Hodisa sodir bo'lgan joyda polda boshidan o'q bilan yaralangan odamning jasadi yotibdi. Jasadning qo'lida pistolet va unga yaqin joyda kasetali diktofon yotardi. Tergovchilardan biri diktofonni oldi va yoqdi. Unda shunday xabar bor edi: "Men bu hayotdan charchadim. Shuning uchun azob-uqubatlarimdan xalos bo'lishga qaror qildim." So'ng o'q ovozi keldi. Yozuvni tinglagandan so'ng tergovchi negadir o'z joniga qasd qilinganligiga ishonmadi va jinoiy ish ochish kerakligini, bu qotillik ekanligini aytdi. Savol: voqea joyidagi barcha dalillar odam joniga qasd qilganligini bildirib turganida, nima uchun tergovchi bunday qarorga keldi? Siz hali ham javob haqida o'ylayapsizmi? Ha, mayli, sizlarga ozroq yordam beraman. Agar odam o'zini o'ldirgan bo'lsa, u qanday qilib lentani boshiga qaytarib qo'yishi mumkin? Siz boshidanoq buni sezishingiz kerak edi.
Ovozli xabar boshidan eshitilishi uchun uni orqaga qaytarib qo'yishgan. Kimdir unga nopok qo'lini tekizgani aniq. Shu sababli politsiya qotillikni tergov qilishga qaror qildi. Parashyut. Jinoyatchilar pul uchun qanday xiyla-nayranglar qilishadi va bizning keyingi jumbog'imiz shu haqida. Jinoyatchi odam ko'p va pul ortilgan samolyotni qo'lga oldi. Jinoyatchi politsiyadan unga 2 ta parashyut berishini so'radi. U hech kim aniqlay olmasligi uchun bortdagi barcha yo'lovchilarni o'ldirdi. Shundan so'ng u pulni olib, 1 ta parashyut bilan samolyotdan sakrab qochdi. Savol: u nima uchun politsiyachilardan 1 ta emas, 2 ta parashyut so'ragan? Bilishimizcha jinoyatchi 1 ta parashyut o'rniga 2 ta parashyut so'rab, juda aqlli harakat qilgan. Bunday harakat bilan barchani chalg'itgan. Zalojnik bilan sakraydi degan fikrga olib borgan. Shuning uchun politsiya jinoyatchiga nosoz bo'lgan parashyut bermagan. Agar u 1 ta parashyut so'raganida, politsiya xodimlari unga nosoz parashyut berib, uning rejasini chippakka chiqargan bo'lishar edi. Mashina, pichoq va xotin. Demak, bu puxta o'ylanmagan jinoyat haqida bosh qotirma. Bir kun erkak o'z xotinini mashinada pichoq bilan o'ldiradi. Bu holatda yon atrofdagilar jinoyatchini ko'rishmaydi. Ayol jasadini avtoulovdan ehtiyotkorlik bilan tortib chiqargan va barcha izlarni yo'qotgan. Keyin hech kim jasadni topa olmasligi uchun pichoq bilan jasadni jarlikka otib yubordi va tinchgina uyiga bordi. Lekin bilganingizdek, jinoyatlar hamma vaqt oshkor bo'ladi. Politsiya xodimlari jinoyat sodir bo'lgandan 1 soat o'tgach jasadni topishdi. Qonun himoyachilari zudlik bilan ayolning yeriga xabar berishdi va voqea joyiga tez kelishini so'rashdi. U o'sha yerga kelganida uni darhol hibsga olishdi. Savol: politsiya jinoyatni qanday fosh etdi? Javob aslida oddiy. Erkak voqea joyini qayerda ekanligini politsiyadan so'ramagan va u o'zi bilgan manzilga kelgan. U o'z xotinini o'ldirganini isbotlab bergan. Xo'sh azizlar, boshqotirmalar javobini topa oldingizmi? Bu haqida kommentariyaga yozib qoldiring va kanalimizga a'zo bo'lishni unutmang. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha, xayr.